Merhabalar, assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan yana har doim yedik Bekjonimiz kanali admin bo'ldi. Azobulachi biz yana hafta kirtga keldik, ekranga yaqinroq o'tirib olamiz. Hozirgi kunda azobulachi 12 ta bo'layotgan mashina beryapmiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, batadan like qilmoqchi asr aymasiz umiddamiz. Minnatimiz har doimgidek qadrlaysiz umiddamiz. Lekin ko'pchilik azobulachi kanalda videomiz ko'ryapti, kanalga obuna bo'lmayapti. Agar obuna bo'lib qolsalaringiz birinchi chiqargan videomiz sizning telefoningizga borib tushadi. Ekranga shu tirs-tirs urib qo'yishni unutmangiz. Keyin azobulachir yangilikni bombasi hozirgi kunda 12 ta bo'layotgan mashina beryapmiz. Farruh, shu gap to'g'rimi? To'g'ri. Kelinchi bitta salom boshlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Farruh, yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshimi? 12 ta bo'layotgan beryapmiz dedingiz, shuni? To'g'ri, aka, adashmasdan to'g'ri joyga kelibsiz. 12 ta bo'layotgan uzrcha. Yana aytuvdik va boshda video chiqarayotgandan oldin boshqa viloyatlarga ham chiqarsak aytamiz deb mana shu gapimizga turdik. 12 ta viloyatga mashinalarni berishni boshladik. Kimga qanaqa mashinalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasiz avtoredline'da. Pastda nomer qoldirsak, telefon qilsangiz, ammo mashinalarning narxini aytamiz. Shunda azobulachi, videoni ko'rishdan oldin bitta like tugmachasini bosib, videoni bitta podlisa qilib yuboringizlar. Bek aka, qarang. O'zi mana bunday bo'lyapti. Videomni ko'ryapti. Obunachilar like bosmayapti, podpiska qilmayapti. Pulli deb o'ylayaptida ko'pchilik. Pulli deb o'ylayapti. Bepul azobchilar, like podpiska bo'lsa bepul. Keyin qaranglar, videoni ko'p qilmaylik aka. Kam lo'ni qilay, mashinalarni bitta-bitta yo'niga bormaymiz. Bu yerda qanaqa mashinalarni aytsam agar o'sha mashinalar bor, oxirida Bekjon aka bir kruk bitta aylantirib mashina video olib qo'yadi. Qilasa? Shunday qilamiz. Qarang. Bitta mashina Damas boshlik. Xo'sh. Damas 24 ta, 24. So'zi aytadiganmi? Yillari bilan aytaman. Faqat ekranga yaqinroq o'tirib olamiz. Qanaqa nimalar bo'lsa-ga yaxshi tushunib olamiz. Telefon qilib, bunaqa degansiz, bunaqa degansiz, gazli degansiz, begaz degansiz, bunaqa gap bo'lmas. Azizlar, 3700 to'lov qilamiz. Damas o'qimizga 166 dollardan oylik to'lovimiz kelib chiqyapti. 5 yilga? 5 yilga. Qanday boradigan tartibda. Keyin azobulachilar biz stil qarangizlar, oynalar qoray turilgan, tayyor. Zavod shunday, ha? Xudavos shunday. Pachka azobulachi mana bundan keyin mana labolarimiz bor. Labomiz aytadigan bo'lsak, 3300 to'lov qilamiz, oylik to'lov 162 dollardan azobulachilar. Buni kok va dark blue rangisi ham bor, 3100 to'lov qilamiz, bu ham 162 dollardan oylik to'lov. Damas koklarni hech bilmadim chiqadi. 3300 aka kok. 3300 bilan chiqarib berasiz, ha? Pachka, pachka, pachka. Xo'sh aka, kam olaylik lo'nda. Shunday. Kobaltimiz oq. 4900 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov 274 dollardan. Qorasi ham bor 4900 276 dollardan. 2 dollar farq qilar ekan, ko'p emas. Bu kobaltlarimizchi? Mana qarang. Borini ko'rsatay. Hozir oq kobalt u tarafda bor, pachka. 4700 to'lov qilamiz. 261 dollardan. Qaysi biri kobaltni? Ha, 4700 ana shular. Mana shular. 4700 mana boshlanish to'lov berasiz. Mexanikasini 4500 dollar to'lov qilamiz 245 dollardan. Azobnachilar, Gentra o'qimiz bor, avtomat 2023 hamma narsa bor, 24 hali chiqmagan. 6000 dollar to'lov qilamiz 336 dollardan. Bularchi Farruh, biz Zevis Gentra'miz mexanikasi. Bir tekis aytayapman. Xo'sh, qorasini aytamiz. O'zi bunga navbat keladi deg aka. Qorasi bor. Mana azobnachi avtomat mana Luki bor, maytafoni bor, bu komplektatsiyasi 6500 to'lov qilamiz 332 dollardan. 332 dollardan 5 yilga olib kelinglar, ha? Darkmon bu, Luki ham bor, maytafoni ham bor, abezi ham bor, diskasi full komplektatsiyasi 5800 dollar to'lov qilamiz 332 dollardan to'lab boramiz oy-moy. Bular chi mana biz Zeus mexanikalarimiz, Gentra'miz. Zeus mexanika. Aka, bu gazi bori. Ha, gazi bor. 5000 dollar to'lov qilamiz 280 dollardan. 5000 dollar boshlanish to'lovi. Ha, 280 dollardan oylik to'lov. Oylik to'lov 5 yilga. Ha. Mana bu yerga qora bezluk, maytafoni bor. Xo'sh, 5400 dollar to'lov qilamiz. Oylik to'lovi 306 dollardan azobnachilar. O'qi ham xuddi shunday chiqyapti. Arzon ekan, ha? Oylik to'lovlar. Oylik to'lovi zo'r, 300 dollardan, ha? 306 dollardan. 306 dollardan juda arzon ekan. Xo'sh, bu yerda bu oqchi va mexanika. Oq, mexanika. Aka, bu ham gazi bori. 5100 to'lov qilamiz 282 dollardan azobnachilar. Mana azobnachilar 282 dollardan gazi bor. Gazi bor, metan. Zavodskoy gaz bor. Zavodskoy o'zim gazi bor, abiz, hamma narsasi bor. Avangrifi ham bor. Maktifoni bormi? Yo'q, maktifoni. Maktifoni yo'q. Azobnachilar bularga maktifoni hozirgi kunda chiqqani yo'q. Xo'sh, Zeusni aytdik akajon. Qani, bu tarafda bitta ko'rsatib o'tsak, azobnachilarimizga xatiyami?
Aka, mana avtomatik gaz, o'qni gazsizim bor ekan, gazsizi $4,900 to'lab qulamiz. $274. $274 gaz yo'q. Gaz yo'g'i. Mexanika o'g'i. Mexanika o'g'i, aka. Avtomat o'q. Buni aytdi aka. Aytdingiz-a narxini. $6,000 to'lab qulamiz, $332. $332 5 yilga o'tkazilar. Hozirchilar. Bir tomondan aytib boryapmiz. Zerikmasligingiz uchun tez-tez aytib chiqamiz. Oxirida mashinalarning polni obzorini ko'rsatamiz. Shuning trekkerlari ham bor, ha? Trekkerlarni xush aytadigan bo'lsak, Begjon aka, $7,500 to'lov qilamiz, $395 aziz obunachilar. Keyin buni LTZ-si ham bor ekan. LTZ-si ham bor. LTZ-sini aytadigan bo'lsak, $7,100 to'lov qilamiz, $355. Monzamız var aziz obunachilar. Monza ham bor. Monzamız ham bor. $7,000 to'lov qilamiz, $356. Xo'sh, 12-simiz bor. $5,700 to'lov qilamiz, $316 ekan. Nexa 3-imizga $4,900 to'lov qilamiz, $227. Aziz obunachilar, mana u Nexa 3-imiz mexanika 2022 yili. Uni 23-24 chiqmagan, chiqqani yo'q. Xo'sh, hamma mashinalarni aytib chiqdik. Hozircha qanaqa ma'lumotlar kerak bo'lsa, agar telefon qilsangizga aytamiz. Uylarimiz Samarqandda yaqinda bo'lsa, agar manzilimiz tushuntiramiz. Boltabov zapravka, Xavasi eski Xavasi Balintsani orqa eshigi yonida, Xan Ahmad restoranini ro'prusida, aeroportdan kelish yo'lida. Begjon aka, endi mana azobini ochar. Hamma maoshini aytib o'tdik, hamma maoshim patchga. Keyin qarang, Farq o'zlari maoshini topib kelsa ham kirdi qilib berasan. Kirdi qilib beramiz. O'zlari maosh topib ketsa, agar hujjatini olib ketsa, olib kelsa, agar bir kun ikki kunda polni hamma ishlarini tugatib, nol qilib beramiz. Aziz obunachilar, ishimiz bir kun ikki kunda bitadi. Hamma ishlarimiz mana shu boshlang'ich to'lovini ichida. Nima xarajatlari bo'lsa, agar boshidan to oxirigacha xarajatlar hammasi ichida. Shunda aziz obunachilar, bizlarga kafil kerak emas, bitta pasport evaziga sizning nomingizga mashina chiqarib beramiz. O'zbekiston 12 ta viloyatiga ham chiqarib beramiz. Xuddi shunday, to'g'ri aytdingiz. Mana aziz obunachilar, yangilikni zo'ri videoni oxirigacha o'tkazmasdan ko'rganlaringiz uchun kattakon rahmat. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, like tugmachasini ayamaysiz umid etamiz. Minnatimiz har doimgidek qadrlaysiz umid etamiz. Nasib bo'lsa keyingi safar qanaqa video chiqaramiz, kommentariyga yozsa, kommentariyga aytsinlar qanaqa mashin kerak bo'lsa, bittama bitta chiqaramiz. Misol aytayaptilar, Gentra avtomatni ayting. Gentra avtomatni faqat avtomat Gentra aytamiz. Mexanika ayting, faqat mexanika. Equinox ayting, faqat Equinox aytamiz. Nima mashin kerak bo'lsa, aytib beramiz. Kimga mana bunaqa inomarka mashinalar qiziq bo'lsa, agar hozir video davomida bunday video olib ketadilar, qanaqa mashinalar kerak bo'lsa, agar yozsinlar lokatsiya deb, biz lokatsiyani tashlab yuboramiz, shuni kelib batafsil ma'lumot olishlari mumkin. Pastda nomer qoldiramiz, Telegramda aloqada postoyanno bo'lamiz biz. Aziz obunachilar, borsizlar bor, aziz obunachilar kelsalaringiz qilib beramiz, chiroyli qilib. Farg'ojon mana yuzlar ofisda bo'ladi, yuzi kutib olasiz. Xuddi shunday akajon. Lokatsiya tashlab turib, video chiqaramiz. Ikki kunda faqat mana bunaqa kommentariya, yomon kommentariya bo'lmasin, negativ bo'lmanglar aziz obunachilar. Bizning mana bu nomamiz, grafikimiz to'g'ri, halol. Mana bu yerda mashinaning tan narxi ana 14,000 bo'lsa, agar mana bu yerga biz 14,200 deb sotyapmiz, boshqa joyga 14,000. Bizga kerak emas, mana bu yerga 4,900 ta nimasi bo'lsa, boshlang'ich to'lovi bo'lsa, agar u yerga 5,100, 5,200 deb bu yerdan urib taniga urib yubormaymiz aziz obunachilar. Hammasi bir tekis ketadi. Shunda aziz obunachilar, nasib bo'lsa 2 kundan keyin video chiqaramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.